O'ylayman ki, tariflar mamlakatimizga katta kuch beradi. Bilsangiz agar, hamma bizdan, Amerikadan foydalanadi. Hatto Xitoy ham, deydi AQSh prezidenti. 2018-yilda AQSh-Xitoy oldi berdisi omadli kechgan bo'lsa-da, Tramp nazarida izdan chiqqan. Tariflar esa savdoni muvozanatga keltiradi. O'tgan yilda Xitoy AQShga 540 milliard dollarga yaqin tovar olib kirgan bo'lsa, AQSh eksporti 120 milliard dollardan ortgan. Rahbarlar til topisha olmaganidan AQSh tariflarini oshirish bilan naf ko'rmoqchi. Xitoy ham qarab turgani yo'q. Tarif import mahsulotlarga qo'yiladigan soliq, molning tan narxini oshiradi. Xitoyda arzon ishchi kuchi ishlab chiqarishni osonlashtiradi. Amerikadagi kabi qimmatga tushmaydi. Qo'yilgan tarif Xitoy mollari narxini belgilaydi. Xarajat Amerika iste'molchilari cho'ntagidan ketadi. Maqsad AQSh ishlab chiqaruvchilarini Xitoy narxlaridan foydalanib yuzaga chiqarish. AQSh-Xitoy savdo urushi 2018-yil sentyabrdagi tanglikni yuzaga keltirdi. Prezident Tramp Xitoydan keltirilgan 200 milliardlik tovarga 10% tarif belgilash va agar Xitoy Amerika shartlariga ko'nmasa, bundan da oshirishi bilan popsa qilgandi. Xitoy esa bunga javoban 60 milliard dollarlik AQSh havo yo'llari, avtomobil va qishloq xo'jaligi sanoatiga tariflarni oshirdi. May oyida Tramp o'z popsasiga ko'ra tariflarni 25%ga ko'tardi. Qaror Xitoyning 5000 turdan ortiq tovarlariga ta'sir qiladi. Xitoy ham Amerika mahsulotlariga tarifni 25% qilib qo'ymoqchi. Bu esa soya yetishtiruvchilar bozorini kasod qiladi. We have well over a billion bushels of soybeans. Amerikada 27 million tonnadan ortiq soya yetishtiriladi. O'tgan mavsumlarga nisbatan juda oz miqdorda sotyapmiz, deydi Illinois fermerlari byurosi iqtisodchisi Michael Doherty. Savdo qilgan kunimizga qarab, bir tonnadan o'rtacha 55 dollar yo'qotdik, deydi Illinois dehqonlaridan Ivan Hultain. Xitoyga soya sotish 2018-yilda 2017-yilga nisbatan 50%ga qisqargan. Amerikalik dehqonlar 2019-yilda bozor yanada cho'kishidan xavotirda. Stef Radish, Farog'at Eshbekova, Amerika ovozi uchun.